oxunboboyevlik akalar okay, o'zimizani mahallada akamizni okay, uylarini sotayotgan ekanlar hozir buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz mana mana shu orqamdagi uy tor sotixli yer maydoniga ega manzili qayerda ekan deayotgan bo'lsanglar oxinboboyevik fozilqor aka masjidini orqa tarafidagi moyariq mahalla mana mahallamizni ham bitta ko'rsatib o'taylik yon atrofi judayam chiroyli eлитныy mahalla ko'chalar asfalt qilingan kelinglar uyni ichiga kiramiz sharoitlarni hammasini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz ketdik ochib işte. yuborishdi anaqa damofon orqali kameralar ham bor ekan ketdik kiramiz hop mana uyga kirdik darvozaxonamiz yopiq qilingan oldi tarafda asosiy bino bu asosiy binoga alohida to'xtalamiz birinchi bo'lib past tarafdagi binoni ko'rib chiqamiz ko'ryapsizlar navesimiz oxirigacha ulanib ketgan hovlimizda o'rtada yashil hudud qolyapti pоlivlargacha qilib qo'yilgan mevali daraxtlar ham bor ko'rib turganinglardek mana bu past tarafdagi binoni akamiz ikki ming yigirma ikki ming yigirma birinchi yil atrofida qurgan ekanlar ozgina bu yoqda kosmetika ishlari qolgan endi bu binoda uchta xona bor bitta oshxona bitta mehmonxona bitta yotoqxona mana bu buyoq tarafda oshxonamiz bo'ladi oshxonani tagi yaxlit yer to'la qilingan mana shu oshxonani yer yerto'lada bu bino uchun alohida katelniylar o'rnatilgan hammasi yangi qilib ichkariga kiramiz marhamat ko'rishimiz mumkin kattagina keng alohida bu oshxonamiz va bu tarafda mana mehmonxona uchun mo'ljallangan xona elektrikalari qilib qo'yilgan теплый полlar qilingan faqatgina o'sha kosmetika ishlari qolgan malyarkalar qilinsa gips kardonlar qoqilsa xullas ozgina ishi qolgan remontlarida mana bu xonamiz yotoqxona bu yotoqxonamizni bu, bu bu uyoq burchagida bitta yuvish xonasi ham qilingan ekan buni ham qisqacha ko'rsatib o'taylik kafellar ham уже terib qo'yilgan mana shunaqa chiroyli kafellardan endi asosiy bino ketdi Mana manamana shu ham qo'shnining uyini ko'rsatib yuborgin mansardasi ko'rinyaptimi mana mana shunaqa qilib xohlasanglar bu binoni tomini ochib mansarda qilib xuddi shunaqa qilib o bo'ladi akamiz shunaqa ma'lumot berdilar bu hamma uh, narsa nima deydi planlashtirib qo'yilgan ekan hovlimizni buyoq burchagida bitta umumiy hojatxonasi joylashtirilgan kelinglar qadrdonlar asosiy binoga kirdik kirishimiz bilan o'ng tarafda oshxonani ko'rishimiz mumkin mana shunaqa ko'rinishda oshxona mana bu buyoqda televizorlar turibdi to'rtta kamera qo'yilgan ekan ko'chaga uylarni ichiga Xo'p, endi bu tarafdan navbatdagi xonani ko'ramiz bu yotoqxona mana shunaqa ko'rinishda va marhamat bu binoni ichidagi umumiy yuvinish xonasi hojatxonalarni ko'rasizlar uyimizdagi umumiy asosiy mehmonxona endi tepaga chiqamiz mana tepasi bu yoqda ham ikkita xona qilingan ekan mana bu birinchisi bu ham mini zal desak ham bo'ladi va mana bu ikkinchisi Qadirdonlar, bu binoni bizda turgan binoni tegida yer to'lasida ajoyib sharoitlar qilingan ekan hozir pastga tushib sizlar bilan birgalikda ko'ramiz Ketdi. Xo'p, asosiy binodan chiqdik shuni yonida mana eshik qilingan yerto'laga olib tushadi bizani Ketdi. Xo'p, hop yer yerto'lada ajoyib sharoitlar qilib qo'ygan ekan. zinadan tushishimiz bilan mana bu yerda bitta umumiy hojatxona qilingan va shuni yonginasida bitta kak kladovka xona холодный xona bankalar saqlanadi mana turibdi o'zingizlar ko'rib turganinglardek va bu yoqda qaranglar vanna xona ham bor ekan kir moshinalar ham qo'yib qo'yilgan kак прачный xona qilsa ham bo'ladi buni va bu binoni asosiy isitish tizimlari mana bu burchakda joylashtirilgan mana ikkita дуkaтел turibdi eng asosiy joy mana bu tarafda bo'lyapti mana shu yo'laklarimiz mana mana shu biz turgan joylar hammasi тoпliй pol qilingan qishda issiq bo'lar ekan bemalol bu yoqda oilaviy o'tirib bu yoqda televizor qo'yib qo'yib ko'rsa bo'ladigan joy endi hamma o'ziga moslashtiriblveradi qadrdonlar bu joyda центральный kanalizatsiya suv svet gaz umuman muammo yo'q o'zimizani mahalla ho'p akamiz ikki yuz oltmish ming dollar so'rayaptilar tepasida kelib baraka qilsanglar kelishiladigan joylar bor telefon nomerlarini video ostida qoldiramiz yana qo'shimcha ma'lumotlarni telefon qilib olvear nima deymiz tak esimdan chiqib qoldi boru bo'ldi tugadi